Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, hurmatli aka ukalar, hurmatli opa singillarimiz. Xudo xohlasa, sizlarga eng kerak bo'ladigan bugun tikuv mashina narxlari bilan batafsil ma'lumotlargacha berib o'tamiz, akalar. Manzil ham uzoq emas, manzillar hozir aytib o'tamiz. Video boshidan albatta layk bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ysangiz, foydali videolarimiz sizlar uchun taqdim etib boramiz. Manzil Samarqand viloyati, Kattaqo'rg'on tumani, ya'ni Kadan shaharchasidamiz, hurmatli kuzatuvchilar. Svetoforga, центральный joyga yaqinmiz mana. Bu yoqda tuman sud binosi joylashgan. Bu yoq, akalar, xudo xohlasa, Navoiy, Buxoro, Samarqand, Toshkent yo'llarini bog'lab turadigan katta бетонка yo'ldan Kattaqo'rg'on tuman darvozasidan kirib kelaveramiz. Yana ham lokatsiyalar tayyorlab berishadi. Xudo xohlasa, mana shunday ajoyib tikuv mashinalarimizni ko'proq videolarni qo'yib borishga harakat qilyapmiz sizlar uchun. Layklarni ayamaysizlar, qo'llab-quvvatlashda davom etasizlar. Yangidan yangi tovarlarimiz kelyapti. Shuning uchun ko'proq videolarni chiqarib borishga harakat qilyapmiz. Bizni bu kanaldan tashqari Instagram, Telegram kanallarida ham kuzatib borsangiz bo'ladi. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mana bugun yana 26-yil, 26 aprel sanasida yangi съёмка chiqaryapmiz. Hozir bir qator yangi yuklarimiz kelgan, hammasini tanishtirib o'tamiz. Hamma mashinkalarimiz 3 yillik garantiyalar bilan berilyapti. Nasib bo'lsa, kim olgan odamlar hammasi minnatdor bo'lib ishlatyapti. Shuning uchun hozir yana bir sira gap cho'zmaymiz, bir sira ko'rsatib o'tamiz, qolganlarini keyin aloqalashib, telefonlashaveramiz. Xo'sh, overloklardan boshlaymiz, bo'lmasa bir boshdan boshladik. Оверлочка larimiz hozir bu yerda kuni kecha Diamond firmamiz kelgan. Bu firmamiz juda ham sifati zo'r. Garantiyalari 3 yil. Narxini 2 450 ming so'mdan qo'yib beryapmiz. Hech qayerda bunaqa narx yo'q. Faqat Hasan Saving mana shu Kattaqo'rg'on tuman markazida Hasan Saving tikuv mashinalar magazinida bular. 2 450 dan скидка da qo'yganmiz. Juda ham sifati zo'r, garantiyalar 3 yildan qilib beramiz. Bundan tashqari mana bu yerda JK firmamiz bor. Bu o'tgan safar ham съёмка da ko'rsatgandik. Bular narxini 2 600 ming so'm qilib beryapmiz. Mana bu yerda mana Diston firmamiz bor. Bular narxi 2 900 ming so'm. Fit firmamiz bor, 24-yil chiqqan. Bular narxi 2 900 ming so'm qilib beramiz. Brussilarimiz bor. 3 million so'm qilib beramiz. Bundan tashqari Choice firmamiz bor. Mana чисто оригинальный brend nomlarigacha uyib yoziladi. Original, sifati juda yaxshi. Narxini 2 900 ming so'm qilib beryapmiz. Juda ham sifati zo'r. Bundan tashqari Tixi firmamiz bor. Tixi firmamiz narxini 2 900 ming so'm qilib beramiz. Mana bu yerda Jiski degan yangi firmamiz kelgan. Buni narxini 2 600 ming so'mdan qo'yib beramiz. Bu ham juda ham yaxshi. Zebra firmalarimiz bor. Zebralarimiz ham 2 800 dan qilib beryapmiz. Sifati juda ham zo'r bularni ham. Bundan tashqari mana hamma bilgan легендарный VMA firmamiz bor. VMA Saving чисто original, QR kodlarigacha skaner qilsangiz chiqadi. 3 yildan 5 yilgacha garantiyalarni yozib beramiz. Tikuv sexingizga qarab narxlari ham juda ham yaxshi. Narxi 3 500 dan qilib beryapmiz. Sovg'alari bilan chiqadi. Juda ham zo'r firma. Bundan tashqari Juku firmamiz bor. Bularning ham narxini 2 600 ming so'mdan qilib beryapmiz. Enzomiz bor. Enzomizni ham juda ko'p odamlar olyapti. Enzomizni ham tikishlari ham juda ham chiroyli, sifatli tikadi. Buni ham narxini 2 600 ming so'm qilib beramiz. Jaku firmamiz bor. Jaku firmamiz ham bu necha yillardan sotamiz buni mana. 2026-yil sanasida kirib kelgan, juda ham yaxshi sifati. 2 600 ming so'mdan buni ham qilib beryapmiz. Bundan tashqari mayda katta оборотный sexlar uchun Bayo firmalarimiz bor. Brusi, Jazz hammasidan mana Shangon, mana sun'iy intellekt bilan ishlaydi. Qalin yuqa matoni sezib tikadi. Bu eng oxirgi texnologiya, 4 300 ming so'mdan qilib beryapmiz. Juda ham sifati zo'r. Bundan tashqari Shangonni oldingi birinchi выпуска lardan ham hali bor. Buni narxini 3 900 dan qilib beramiz. Bundan tashqari 5 shipli Choice firmamiz, 5 shipli overloklari bor. Bularni 4 million qilib beramiz. Keyin Juita firmamiz bor. Juita original, mana brend nomlari mana o'ziga mana o'yib tushirilgan. Juda ham original, 24 soatlik, hamma narsasi temir. Nima yelim joyi yo'q. 3 500 dan qilib beryapmiz. Официальный дилер bizda. Bundan tashqari mana kichkina overlokchalarimiz ham kelgan. Jack firmaniki 650 ming so'm. Mana bu yerda Dragon firmamiz bor. Dragon firmalarimiz ham mana 650 ming so'mdan. Sifati juda yaxshi. Boomer firmamiz, bu ham 650 ming so'mdan. Kichkina mini overlokchalarimiz mana. Bu uyda tikayotgan tikuvchilarimiz uchun juda ham yaxshi sifati. Bularning ham hammasini garantiyalari bilan qilib beramiz. Mana bu yerda Juku firmamiz keldi. Bundan juda ham ko'p olib keldik. Hozir yana ko'p xaridorlarimiz olib, baraka topib ishlatgani uchun buni hozir narxini yana narxi 2 500 ming so'mdan qo'yib beryapmiz. Juda ham sifati zo'r, sovg'alar bilan bo'ladi. Original yaxshi firmalar. Undan tashqari. Bu yerda mana Okito firmamiz bor, desak Yaponiya, juda ham sifati zo'r. Bular narxini 2 500 000 so'mdan qo'yib beramiz. Mana bu yerda Okito firmamizni чисткали varianti bor. Buni 2 900 ga qo'yib beramiz. Choice firmamiz bor, 2 600 ga qo'yib beramiz. Siruba firmamiz bor, buni ham 2 600 ga qo'yib beramiz. Juda ham sifati zo'r. Undan tashqari Sirubani чисткали varianti ham bor. Bu чисткали variantini 3 millionga qo'yib beramiz. Полуавтомат чисткали QR kodlari bilan skaner qilib olishingiz mumkin. Choice firmamizni ham xuddi shuni чисткали varianti, buni ham 3 million so'mga qo'yib beryapmiz. Undan tashqari mana bu yerda Sunser firmamiz bor. Mana brend nomlarigacha uyib yozilgan, original QR kodlarigacha ishlaydi. Bular narxini 2 900 ga qo'yib beramiz. Undan tashqari Vma firmamiz bor. Mana bu yerda обычный varianti bor, 7000 оборот da. Hech qaysi mashinada 7000 bo'lmaydi. Mana quloqlari, mana bu quloq taraflari temir bo'ladi. Mana bu tarafdagi hamma joylari temir. Firma nomlari o'ziga uyib yozilgan, чисто original firmalar. Buni garantiyasi 5 yillik qilib beryapmiz. Biz официальный dilerimiz. Buni mana soat yonini ham ko'rsatishimiz kerakda, o'sha sertifikatlarimiz bor. Vma firmamizniki оборот lari 7000 оборот da aylanadi. Narxini 2 700 000 so'm sovg'alari bilan qilib beryapmiz. Juda ham sifati zo'r. Bundan tashqari чисткали varianti bor. Чисткали va xuddi shuni чисткали variant, bu ham QR kodlari, hamma narsa skaner qilasiz, temir. Narxini buni 3 100 000 so'm qilib beramiz. Bundan tashqari mana Lubesk firmamiz bor. Bu o'zini o'zi programma qilar, reset knopkalarigacha bor. Bu ham original, чисто заводской original mashinka. Buni ham orqa taraflari firma nomlari o'ziga uyib yozilgan. Любой joy hamma narsasi temir, buni ham quloqlari ham hamma narsasi temir. Buni narxini 2 800 000 so'm qilib beryapmiz. Undan tashqari xuddi shuni чисткали variantini 3 100 000 so'm qilib beryapmiz. Juda ham sifati yaxshi. Mana bu yerda Silver Safe firmamiz bor. Buni ham juda ko'p sotdik. Aksiya qilib 2 500 dan qilib beramiz. Undan tashqari Richmond firmamiz bor, Rossiya bilan qo'shma korxona. Buni ham juda ham original, hamma narsasi temirli. Buni narxini скидка da 2 400 dan qilib beryapmiz. Brusi firmamiz 2 700 000 so'm qilib beramiz. Undan tashqari Juki degan firmamiz kelgan. Buni ham narxi 2 700 dan qilib beramiz. Buni ham hamma orqa taraflari firma nomlari uyib yozilgan, original firma bo'ladi. Xuddi shuni чисткали varianti bor, bitta o'zi kesayotgan varianti bor. Bu 2 700 bo'lsa, bunisini 3 million so'mga qilib beramiz. Чисткали varianti. Bular hammasi ichida sovg'alari bilan chiqadi. Juda ham yaxshi firma. Undan tashqari Jackie degan yana bitta yangi brendimiz kelgan. Bu ham xuddi shu zavoddan chiqadi. Buni ham original 2 700 000 so'mga qilib beramiz. Buni ham firma nomlarigacha o'ziga uyib yozilgan bo'ladi. Juda ham original. Orqasida hammasida USB portlari bor. Zaryadkaga qo'yishlaringiz uchun maxsus USB portlari bor. Mana bu yerda Sendo firmamiz bor. Buni ham hamma narsasi temir, balonchali, firma nomlari ham o'ziga pedallariga ham yozilgan. Bular quloqlari, hamma narsasi temir. Umuman yelim joyi yo'q. Firma nomlari orqa tarafiga ham uyib yozilgan bular original firma, USB portlari, QR kodlari, hamma narsasi chiqadi. Bularni ham 3 yillik garantiyalar bilan beramiz. Narxini скидка da 2 650 dan qilib beramiz. Juda ham sifati yaxshi. Xuddi shuni чисткали varianti ham bor, qaychili varianti ham. Bu ham original, hamma joyi temir. O'ziga firma nomlari ham uyib yozilgan. Buni narxini 3 million so'mga qo'yib beryapmiz. Bu ham USB portlari, hamma narsa QR kodlari bilan bemalol tekshirib olishlaringiz mumkin. Garantiyalari 3 yillik bo'ladi. Yana yangi firmamiz kelgan, Just degan. Bu ham чисто original firma. Buni ham bu quloqlari yopiq holatda turadi. Buni ochsangiz, mana ichida quloqlar temir. Просто yosh bachalar tegini, mana qo'llari anaqa qilmaslik, безопасности. Juda ham sifati yaxshi. Buni narxini 2 900 2 900 ming so'm qilib beramiz. Juda ham sifatli, garantiyalari bilan 3 yilgacha bo'ladi. Hamma narsasi temirli. Bundan tashqari mana Jinstar firmamiz bor. Bular hamma kuzatuvchilarimiz biladi. Balonchali, buni ham quloqlari temirli, firma nomlari orqasiga mana o'ziga uyib yozilgan bo'ladi. Чисто garantiyali 3 yillik garantiyasi bilan qilib beramiz. Mana bu yerda mana Joyita firmamiz bor, 2 600 ming so'mga, Zebrimiz bor, mana Hovertichimiz bor, 2 500 ming so'mdan, sifati juda ham yaxshi. Bundan tashqari mana Prexus firmamiz bor, buni ham original o'ziga uyib yozilgan, narxi 3 million so'm, 2 900 ming so'm qilib beramiz. Juda ham sifati zo'r. Mana Joyitamizni ham 2 600 ming so'mga qo'yib beramiz. Mana Jaskin F5 markamiz, quloqlari temir, mana bu taraflari ham temir, hamma narsasi temirli, garantiyasi 3 yillik garantiya qilib beramiz. Sifati juda ham yaxshi. Buni ham orqa taraflariga firma nomlari o'ziga uyib yozilgan. Juda ham sifatli, balonchali, boya ko'rsatganimizdek balonchali firmamiz 2 600 ga скидка ga chiqaramiz. Bayo firmalarimiz har doimgidek 2 900 ming so'm. Lubes firmalarimiz 2 million 500 ming so'm германский. Bayo 252 yangi kelgan partiyamiz bilan 3 million so'm. Brus firmamiz 2 million 800 ming so'mdan, Texsefimiz 2 million 500 ming so'mdan, Dissonimizda обычный varianti ham bor, чистка li varianti ham bor. Bular ham yaxshi sifat, 2 million 500 ga 3 million chiqadi. Zojilarimiz ham 3 million 200 ming so'm qilib beryapmiz. Mana bu 30 yillik yozilgan, buni простой varianti ham bor, 2 million 500 ligi ham bor. Firmamiz bor, bu ham 2 million 700 ming so'm qilib beramiz. Shangon S2 markaz Shangon zavoddan chiqadi. Bu ham juda ham zo'r, garantiyalari 3 yil. Bundan tashqari mana Shangonni o'zi ham bor. Mana sun'iy intellekt bilan ishlaydi. Hamma narsasi temir, хромовый ekran bilan jihozlangan, qalin yuqa matoni sezib ekan, qalin joyga kelganda sun'iy intellekt ignani chuqurroq sanchish evaziga ipni uzmaydi. Orqalariga firma nomlari o'yib yozilgan, brend, чисто brend nomlari o'ziga o'yib yozilgan bo'ladi. 5 yillik garantiyalar bilan beramiz. Narxi 3 million so'm qilib beramiz. Shangon xuddi shuni чистка li variantimiz bor. Чистка li variantini 3 million 300 ming so'm qilib beramiz. Juda ham sifati yaxshi. Mana Jack F5 markalarimiz, F6 markalarimiz ham bor. A2 S'imiz ham bor, A4 S ham hammasi. A4 S'larni ham ko'rsataylik. A4 S полный avtomat hisoblanadi bular. Mana bu Brusi tank turming, bu ham полный avtomat. Mana Shangonimiz ham полный avtomat. Bular katta sexlarniki. Mana bu чехол tikayotganlarniki. Mana чехол mashinka bular qalin narsalarni tikishga, drap narsalarni tikishga, devorli material otlar egarlarini tikishga bular maxsus mashinkalarimiz. Biza hamma xil mashinkalarimiz bor. Bu yerda bemalol kelib xarid qilishlaringiz mumkin. Bundan tashqari mana bu yerda Brusi Q5 markamiz bor. Narxini 3 million 300 ming so'm chiqyapti. 24 soatli sexniki, firma nomlari buni ham orqasiga o'yib yozilgan, чисто брендовый firma bular. 5 yillik garantiyalarni qilib beramiz. Hamma mashinkalarimiz juda ham sifatli. Bemalol kelib olishlaringiz mumkin. Bundan tashqari bizada mana uy ro'zg'orga uchun бытовой tikuv mashinalarimiz bor. Yelim mashinchalar Mox temirli 1 milliondan boshlanadi, 1,5-2 milliongacha har xili bor. Undan tashqari utuglarimiz, para utuglarimiz bor. Utuglarimiz tikuvchilarimizniki bochkachali tepaga ilib qo'yiladi. Har xilidan bor, 350 mingdan boshlanadi. Bundan tashqari joyida utuk qilgan utugimiz ham kelgan. Joyida utuk qilib yuboraverasizlar, bemalol 800 ming so'mdan bemalol kelib xarid qilishlaringiz mumkin. Juda ham sifatli, yaxshi. Undan tashqari lampalarimiz bor. Brusniki bor, bu yerda Jazz'niki bor, hammasi 100 ming so'mdan lampalarimiz, ventilyatorlarimiz bor. Bular ventilyatorimiz ham 100 ming so'mdan. Mana bu yerda telefon qotirayotgan подставка larimiz bor. Bular narxi 50 ming so'mdan. Bular magnitga qotiriladi. Mana magnitli, magnitga qotiriladi, ko'rishingiz mumkin. Keyin kichikroq lampalarimiz bor. Bular ham magnitga qotiriladi, bular 50 ming so'mdan. Mana bunday katta lampalarimiz, mana bu стойка ga qotiriladi mana. Стойка ga qotiriladi. Bularimiz 100 ming so'mdan стойка ga qotiriladi. Undan tashqari qaychilarimiz 50 ming so'mdan, juda ham sifatli, temirda ham kesadi, juda ham yaxshi garantiyali qaychilarimiz. Yana ham yangiligimiz kelgan. Mana bu yerda elektron qaychimiz kelgan. Tikuvchilarimiz qo'li og'rib ketayotganlar uchun mana bitta bosish bilan lazer ham bor, lazeri ham bor, chizib ham beradi. Mana lazer. Mana operatorimiz ham bugun ko'ryapti, hozir kechda olib ketadi shundan. Mana. Bemalol olishlaringiz mumkin. Juda ham original zaryadkalari bilan qo'shib beriladi. Mana bu knopka qo'yayotgan apparatimizni ham ko'rsating. Bu knopka qo'yayotgan apparatimiz ham bor. Hamma насадка lar ham knopka ham dur qo'yish насадка lari bilan birga komplekt 200 ming so'm qilib beryapmiz. И лапка набор larimiz ham 200 ming so'mdan. Bu yerda 20 ga yaqin лапка miz bor. Xohlaganlar uchun donaligi ham bor. Donali olaman deganlar uchun donaligi ham bor mana. Bu yerda boya elektron qaychim kattasi bu. Bular narxi 700 ming so'm, 650 dan qilib beramiz. Bundan tashqari mana bu yerda aksessuarlarimiz hamma xildan bor. Shu oxirigacha narx traplar bilan запчасть deysizlarmi, насадка lar, hamma narsa, лапка lar turli tuman hamma xili bor. Pistolet клей larimiz, mana bu yerda knopka qo'yayotgan секретный knopkachalarni qo'yayotgan narsalarimiz ham bor. Bular ham zo'r, 50 ming so'mdan narxi. Mana mashinkalarimizni o'zini original moylari bor. Har xili bor, 400 grammli, 700 grammli har xili bor. Overlok to'g'richoqlarniki 30 ming so'm, 25 ming so'mdan sotilyapti. Juda ham sifati yaxshi. O'tiradigan stulchalarimiz ham bor. Bu yumshoq, unaqangi qattiq va кожа li material emas, juda ham o'tirishga удобный, maxsus tikuvchilar uchun заказ keltirilgan. Qancha desangizlar, bu keng assortimentda bor, narxi 150. 50 ming so'mdan juda ham yaxshi. Hozir bu yerda ko'rsatilgan mashinkalarimiz, aksessuarlarimiz to'liq ko'rsatishga успеть qilmayapmiz. Bundan katta-katta rezaklarimiz bor bu yerda. Undan tashqari presslarimiz bor. Mana katta-katta applikatsiyalarni material ustida shunday yovlit qoplab berayotgan mana nimalarimiz, presslarimiz ham bor. Presslarimiz ham 200 dollar kichkinasi, 300 dollar katta razmeri, har xili bor. Mana bu rezaklarimiz ham 200 dollardan chiqyapti. Juda ham sifati zo'r. 3 milliongacha bo'lib chiqadi. Bundan tashqari спиц mashinkalarimiz ham hamma xili bor. Bu yerga magazin kichkinaligi uchun hammasini chiqarib qo'yishga успеть qilmayapmiz. Bemalol Telegramdan yozsangizlar, qanaqa mashinka markasi kerak bo'lsa tashlab bersangizlar, bemalol hammasi narxi bilan sizlarga xarakteristikalari hammasini tushuntirib beramiz. Bemalol kelishlaringiz mumkin. Hozir mana shu bo'layotgan mashinkalarimizda tushgan aksiyalarimiz, mashinkalar o'sha bir bitta partiya keladi, o'sha tugaguncha amal qiladi. Qancha vaqtda tugashi, o'tgan safar mana 150 litrdan kelgan, misol uchun 2 million 300 dan qo'yib bergan mashinkalarimiz ham allaqachon tugab ketgan. Endi yangi partiya keldi. Bemalol kelib xarid qilishlaringiz mumkin. Garantiyalari bilan hamma narsasini qilib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.